Endi bu rizq ustida turadigan baraka degan narsa bu yerda nima ekan? Ne'mat ekan. Biz pulni qanchaligini emas, qanaqaligini qidiraylik ustalar. Bizga Alloh taolo bergan pul degan rizq ustiga baraka degan bulonbasi bilan bersin. Chunki shu baraka degan bulonbasi bo'lmaydigan bo'lsa, yetmayapti. Qarang-da, 8 soat emas, 10 soat ishlasam yetmayapti. Sen namozni o'qimaslik hisobiga 8 soat ishlayman deysan. Shu namozni o'qimay qo'ysam, ishing zo'r bo'ladi deyapsan. Namozni birinchi o'ringa qo'yishlik kerak. Sahih Muslimda keltirilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'rashdi. Ayyul amali ahabbu ila Alloh ya Rasululloh. Ya Rasululloh, Allohga eng sevimli amal qaysi? Qaysi amalni Alloh taolo yaxshi ko'radi? Rasululloh javob berdilar: "As-salatu ala vaqtiha." Vaqtida ado qilingan namoz. Shuning uchun ukalar, hunar tanlash arafasida turgan ukalar, hunar tanlayotganda e'tibor beraylik. Ana shu men qilmoqchi bo'lgan hunar namozimga to'sqinlik qilmaydimi? Agar shu hunarni, shu kasbni qilsam, namozimdan to'silib qolmaymanmi? Birinchi o'rinda nechta topaman shu hunarni qilsam degan savolni beringlar. Diningizni qo'yinglar birinchi o'ringa. Ibodatingizni qo'yinglar. Ulamolar aytishadi. Kim Alloh menga gapirsin desa, Qur'on o'qisin. Qur'on o'qisang, Alloh bizga gapiradi. Endi kim Allohga gapir bo'lsa, Allohga gapiradigan narsasi bo'lsa, namoz o'qisin deyishadi. Alloh taolo aytayapti: "Hayya alas solah, hayya alal falah" deganda ishini qo'y, menga gapirdanda, menga gapir desa, parvatlar hozirgindek bandman. Turibdi hozir men bo'shmasman. Bo'shaganimda gapiraman degan bo'lmayaptimi? Shunaqa? Menga gapir desa, usta yo'q, men hozir bandman, turib, hozir ishimni qo'yaman. Shayton keladi. Svet bo'ldi, ishtiq bo'ldi. Ha? Svetni bo'ldi, ishtiq bo'ldi. Uchib qolsa nima qilasan deydi. Mo klient xafa bo'lib ketib qoladi. O'sha klient hamchi hurmat qiladi bunaqa ustani. Birodar, men peshini o'qib olgan, uzr. Chiqib turib 5 daqiqa peshini o'qib kelingda. Ey, yaxshi ko'radi bunaqa klientdan. Allohdan qo'rqar ekan bu deydi. Biz endi u bizni yaxshi ko'rishi qiziqtirmaydi. Agar klientdan xijolat bo'layotgan bo'lsak. Bilmadim, hozir usta namozni yuzda o'qiysiz, ishni qiling degan hozir klientdan qolmagan bo'lsa kerak nazarimda. Birodarlar, rostgo'ylik bilan ahdga vafo qilish xususida. Mardikorlarda uchraydi shu narsa. Mana u ishni qanchaga qilib berasan desa, 1000 so'mga deydi. Ishni yarmiga yetganda shart to'xtatadi. Ya, aka bu deydi, qiyin ekan deydi. Yana qo'shasiz deydi. Mana shu ahdga vafo qilmaslik bu xiyonat bo'ladi. Ayrim insofsiz taksilarda, kirakashlarda bo'ladi. Mashinasiga o'tkazib olib olgandan keyin kerak joyiga endi monchadan berishasan deydi. Xususan ayollardan yoki zaiflardan shunday talab qiladi. Erkak kishi bo'lsa boshqa bir uradi o'sha ma'noni deydi. Mana shu ahdga vafo qilmaslik bo'ladi. Mana shu kishini topayotgan ham halol emas.